Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda. Endi hajga navbatlarni onlayn ko'rish mumkin. Moskvaliklar avtobusga chiqish uchun navbat kutmoqda. Taliban taktik yadro quroliga ega bo'lish yo'llarini o'rganmoqda. Isroil G'azo sulh uzaytirilishi mumkin. Adiz Rajabov og'ir judolikka uchradi. Endi esa batafsil. Pichoqlarni charxlash uchun eng yaxshi va zamonaviy yangi ko'rinishga ega moslama keldi. Pichoqlarni sifatli va tez o'tkirlaydi. Asosi qattiq metaldan, titandan 4 marta qattiq. Foydalanish oson. Uyingizda shaxsiy charxchingiz bo'ladi. Aksiya narxi 79 ming so'm. Uyingizdan chiqmagan holda buyurtma bering. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganingizda berasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Moskvaliklar avtobusga chiqish uchun navbat kutmoqda. Bugun tunda Moskva mintaqasida so'nggi 40 yildagi eng kuchli qor yog'di. Oqibatda yo'llarda harakatlanish qiyinlashdi va avtobuslar uchun gigant navbatlar yuzaga keldi. Yandex taksi chaqirish xizmati esa 1800 rubl, taxminan 250 ming so'mgacha ko'tarilib ketgan. Taliban taktik yadro quroliga ega bo'lish yo'llarini o'rganmoqda. Sobiq razvedka rahbari, Afg'onistonning sobiq milliy xavfsizlik xizmati boshlig'i Rahmatulla Nabil shunday bayonot berdi. U Taliban bu qurollarni Pokistondan olishi yoki ularni qo'lga kiritish uchun muhandislarga pul to'lashi mumkinligini aytdi. Isroil G'azo sulh uzaytirilishi mumkin. Bugun tunda Isroil bosh vaziri Netanyahu Twitterdagi sahifasida G'azo sektorida kuniga garovga olingan 10 kishini ozod qilish sharti bilan o't ochmaslik rejimini uzaytirish mumkinligini ma'lum qilgan. Uning qo'shimcha qilishicha, Isroil gumanitar pauza yakunlangach, G'azodagi harbiy operatsiyalarni davom ettirish niyatida. 26 noyabr kuni Hamas garovga olinganlarni ozod qilish uchun sulhni uzaytirishga chaqirgan edi. The Wall Street Journal Hamas bilan o't ochishni to'xtatish rejimini yana 4 kunga cho'zish va ozod qilish bo'yicha muzokaralar olib borilayotganini xabar berdi. Adiz Rajabov og'ir judolikka uchradi. Taniqli aktyor Adiz Rajabovning onasi vafot etdi. Bu haqda Madaniyat vazirligi huzuridagi Kinematografiya agentligi ma'lum qildi. Shuhrat medali sohibi Adiz Rajabovga volidasi shoira ayaning vafoti munosabati bilan chuqur ta'ziya izhor etamiz. Marhumaning oxiratlari obod bo'lsin, deyiladi agentlik xabarida. Eslatib o'tamiz, avvalroq sobiq xonanda Sardor Rahimxonning onasi vafot etgani haqida xabar berilgan edi. Endi hajga navbatlarni onlayn ko'rish mumkin. Endilikda O'zbekistonda hududlar kesimida haj ziyoratiga borish uchun navbatda turgan fuqarolarning yagona onlayn navbati ochiq ma'lumotlar portalida e'lon qilinadi. Bu haqda Prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan 27 noyabr kuni imzolangan korrupsiyaga qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish hamda davlat organlari va tashkilotlari faoliyati ustidan jamoatchilik nazorati tizimi samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonda keltirilgan. Hujjatga ko'ra, 2023 yil 1 dekabrdan boshlab ochiq ma'lumotlar portali hamda vazirlik va idoralarning veb-saytlariga boshqa ochiq ma'lumotlar qatorida hududlar kesimida haj tadbiriga borish uchun navbatda turgan ziyoratchilarning yagona onlayn navbati to'g'risidagi ma'lumotlar ham e'lon qilinadi. Shuningdek, bolalarni davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlariga qabul qilish uchun berilgan arizalar navbati to'g'risidagi qo'yilgan sana, ro'yxatdagi tartib raqami, yosh guruhi hamda tashkilot ma'lumotlar, qabul qilish uchun berilgan arizalar navbati to'g'risidagi ma'lumotlar ochiq ma'lumotlar qatoriga qo'shiladi. Bundan tashqari, farmon bilan davlat organlari va tashkilotlarida davlat xaridlarini amalga oshirish tartib-taomillarini belgilovchi xarid komissiyasining ichki idoraviy tartibi yuqoridagilar kabi ro'yxatga kiritiladi. Endilikda markaziy, hududiy va tizim tashkilotlarida bo'sh ish o'rinlari, ishga qabul qilish shartlari, nomzodlarga qo'yiladigan talablar va taqdim qilinishi lozim bo'lgan hujjatlar to'g'risidagi ma'lumotlarni ham ochiq ma'lumotlar portalidan topish mumkin bo'ladi. Shu bilan birga, davlat organlari va tashkilotlari tomonidan nodavlat notijorat tashkilotlariga taqdim etilgan grant va ijtimoiy buyurtma loyihalari haqidagi ma'lumotlar, shu jumladan g'olib bo'lgan nodavlat notijorat tashkilotlari va ularning buyurtma doirasida bajargan
ishlari yuzasidan hisobotlari haqidagi ma'lumotlar ham e'lon qilinadi. Prezident farmoni bilan, shuningdek, korrupsiyaga oid jinoyatlarning oldini olish bo'yicha yangi tizim joriy etilmoqda. Unga ko'ra, har chorakda korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi davlat organlari va tashkilotlari kesimida sodir etilgan korrupsiyaga oid jinoyatlarni tahlil qiladi va ushbu jinoyatlar oshgan davlat organlari va tashkilotlariga kechiktirib bo'lmaydigan chora-tadbirlar belgilash uchun agentlik xodimlari ishtirokida ko'rib chiqilishi majburiy bo'lgan taqdimnoma kiritib boradi. Har yarim yilda jinoyatlarning oldini olish hamda ularga imkon bergan omillarni bartaraf etish bo'yicha ko'rilayotgan choralar Milliy Kengash yig'ilishlarida tegishli davlat organi va tashkilotlarning birinchi rahbarlari ishtirokida tanqidiy muhokama qilinadi. Isroil yana 39 nafar falastinlikni ozod qildi. 25 noyabr kuni Isroil qamoqxonalari boshqarmasi Hamas bilan kelishuv doirasida 39 nafar falastinlikni ozod qildi. Qarshi tomon ham mos ravishda garovga olinganlarning ikkinchi guruhini qo'yib yuborgan. Isroil armiyasi matbuot xizmatiga ko'ra, 13 isroillikdan iborat guruh Misr orqali Isroilga yetib kelgan. Ozod qilinganlar Isroil hududida dastlabki tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Isroil mudofaa kuchlarining maxsus bo'linmalari va umumiy xavfsizlik xizmati kuchlari hozirda ular bilan birga. Xodimlarning asosiy vazifasi ozod qilinganlarning barchasi uyiga yetib olguniga qadar ularni muhofaza qilish, deyiladi matbuot xizmati xabarida. Aytish joiz, tomonlar 25 noyabr kuni 42 ga 14 ko'rinishida garovga olinganlar almashinuvi amalga oshirilishi haqida xabar bergan edi. Biroq raqamlarga qaraydigan bo'lsak, ularning bu qarori so'nggi daqiqalarda yana o'zgargan ko'rinadi.